Nima, meni sevasanmi? Yo'q, men seni sevmayman. Unda mendan nima istaysan? Axir biz shunchaki do'stlarmiz-ku. Ha, biz do'stmiz va do'stlar o'zlarini bunday tutishmaydi. Boshqa munosabatlarga ruxsat yo'qmi? Yo'q, Asyo, sen do'st ekansan, demak oldinda o'zingni shunday tut. Kecha tunda qayerda eding? Buni nima ahamiyati bor? Juda katta ahamiyati bor. Ufo! Meni chaqirishga harakat qilma. Kecha tunda qayerda eding? Kazarmada edim, tinchlan. Meni rashk qilyapsanmi? Hech ham rashk qilayotganim yo'q. Rashk qilyapsan. Yo'q, bunday emas. Sen haqsan, rashk